Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قرآن مخلص لنا بجن قرآن ترتيل درس لجنين 17-ci darsini o'rganamiz. Bu darsda biz o'xshash undoshlar xususida suhbatlashamiz. Mana shu ustida mashq qilamiz. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar. Havoning jarayoni, shovqinning ishtiroki, ovozning jarayoni. O'xshash undoshlar. O'tgan darslarda biz undoshlarning bir qanchasi bir-birlariga o'xshash hosil bo'lishini ko'rib, o'zimiz guvohi bo'ldik. Misol uchun sin undoshi bilan sod undoshi, fa undoshi uchalasi ham bir-biriga o'xshash hosil bo'ladi. Yana shunga o'xshash ta undoshi bilan to undoshi. Ular bir-biriga o'xshash undoshlar hisoblanadi. Tajvid ilmida o'xshash undoshlarni alohida ko'rsatib, ta'kidlab, ularning farqiga e'tibor berishni o'qitirish ta'lim jarayonida bir odatga aylangan. Misol uchun tajvid ilmi ulamolari vo bilan dod undoshlarini o'xshash undoshlar bo'lgani uchun qaysi so'zda dod keladi-yu qaysi birida vo keladi, alohida tartib bilan ajratib falon suradagi dod, mana u suradagisi, u suradagi bu suradagisi, masalan, va undoshi deb bayon qilishgan. Muallim Usoniy kitobini olaylik. Hammamizga ma'lum Muallim Usoniy kitobida ham ayrim undoshlar ketidan uning o'xshashi bilan solishtirish bo'ladi. Bir qator ajratiladi. Masalan, sabtu, thabtu, halaqo, xalaqo so'zlarini solishtirish uchun masalan, alohida bir qatorda o'xshash undoshlarni solishtirib o'tilgan. Bu o'rganuvchi uchun juda ham muhim bo'lganidan. Biz qo'llanmamizda ushbu o'xshash undoshlarga alohida dars ajratdik va mana shu darsda o'xshash undoshlarning bir-birlariga o'xshash jihatlari qaysi jihatdan u farqli jihatlari qayoqda? Mana shu narsa haqida, mana shu mavzuda to'xtalamiz va o'xshash undoshlarni birma-bir o'rganib chiqamiz. Shuni ta'kidlaymizki, bu o'rinda o'ta chuqur ma'lumotlarga kirishmaymiz. Boshlang'ich ta'limga yetarli darajada o'xshash undoshlar o'rtasidagi farqlar xususida to'xtalib o'tamiz. Birinchi o'rganadigan o'xshash undoshlarimiz sin, sod va fa undoshlari hisoblanadi. Bu undoshlar talaffuzdagi ovozning jarayoni va shovqinning ishtirokiga ko'ra o'zaro o'xshash hisoblanadi. Ya'ni bularning hammasida ham ovozning jarayoni bir xil kechadi. Ya'ni ovoz keskin qarshilikka uchramaydi, balki tovush paychalarida va mahrajda uning havoning oqib o'tishi bardavom bo'ladi. Ovozning bardavomligi ham uchala undoshda bir xil kechadi. Havo bilan ovoz oqimining farqini oldinda ham aytilganida, hozir yana bir eslatamiz. Masalan, sin undoshi. Bu undoshda havo oqimi ham, ovoz oqimi ham bardavom. Havo oqimining bardavomligi qanday? Masalan, as desek, shovqin bardavom bo'lyapti. Ovozga aylanmagan, hali to'liq ovozga aylanmagan shovqin. Mana shu shovqinning bardavomligi bu havoning bardavomligi deb biz buni izohlamoqdamiz.
Havoning bardavom bo'lmasligi qanday farq qiladi deyilsa, masalan sin undoshining mahraj doshi za undoshini olaylik. Az mana az deganimizda havo oqimi to'siladi. Ya'ni shovqin sin undoshidagi singari bo'lmaydi. Ikkinchi bir ta'rifga ko'ra aytsak, sin undoshida havoning erkinligi sabab u jarangsiz hosil bo'ladi. Za undosh esa jarangli undosh hisoblanadi. Fa bilan zal undoshlari ham xuddi shunday. Misol uchun fa undoshida havo bor davom, za undoshida esa havo oqimi to'silgan, faqat ovozning o'zi bor davom bo'ladi. Tajvid ilmi ulamolari mana shu uslubda harflarning, nutq tovushlarining sifatlarini bayon qilganlar. Biz ana o'shandan istifoda qilib sizlarga tushuntirishni yana ham osonroq suratda bayon qilyapmizki, bu solishtirish ma'nosida aytganimizda jarangli va jarangsizlarni tajvid ulamolari havo oqimining ishtiroki, ya'ni shovqinning ishtirokiga ko'ra ta'riflab ajratib farqlaganlar. Demak, sin, sod va fa undoshlarida havo oqimining bardavom bo'lishi bir xil, ya'ni shovqinning ishtiroki bir xil. Shu uchun ular o'xshash hosil bo'ladi. Endi ularning orasidagi farqni eslab o'tamiz. Sin bilan sod mahrajdosh. Ya'ni ularning o'xshashligi mahrajdoshligida, lekin sifatda farqli. Ya'ni sod o'zining istilo va itboq sifatlari bilan sindan farqlanadi. Fa undoshi esa o'zining o'xshashlari hisoblangan sin va sod undoshlaridan mahrajda va sifatda farq qiladi. Mahrajda farq qilishi sin bilan sod til uch yuzasini kurak tishlarining ichki tarafiga yaqinlashuvi, jipslashuvi, ya'ni yaqinlashuvi va pastki oldi tishlarning qiridan hosil bo'ladi. Fa undoshi esa yuqori kurak tishlarining qiridan til uch yuzasi bilan birga hosil bo'ladi. Endi mana shu uch undoshni solishtirib alohida bir mashq berilgan. O'sha mashqni o'qib, undoshlarning farqini ushbu mashqlar yordamida yaxshilab ajratib olishga harakat qilamiz. 34-chi mashq. As, is, uth, nasara, nasara, nathara, silsu, silsu, filthu, sara, sara, thara, siba, siba, thiba, suru, suru, thuru. Ushbu mashqda demak mazkur uch undosh solishtirilgan. Biz ularning har birini farqli hosil qilishni ushbu mashqni yana ham tezroq o'qib, yana ham qayta takrorlab, yaxshilab o'zlashtirib olishimiz kerak. Inshaalloh mana shunda o'qish davomida qaysi biri o'xshash undoshlarning qaysi biri kelsa ham ikkilanmasdan, qiynalmasdan ko'rsatilganini va o'sha berilgan undoshni o'z o'rnida, o'z qoidasiga muvofiq talaffuz etishga o'rganamiz. Hamza va ayn undoshlari. Hamza bilan ayinning talaffuz usulida mushtaraklik bor.
Ya'ni ularning talaffuzida mushtaraklik bor. Qaysi jihatdan? Uni izohi shundoqki, har ikkisi ham dimlangan havoning portlashi natijasida hosil bo'ladi. Ya'ni ikkalasida ham dimlangan havo birdan mahrajni yorib o'tishi natijasida undosh tovushlar hosil bo'ladi. Ammo ular mahrajlari boshqa-boshqa bo'lishi bilan birga ayrim sifatlarda ham farqlidirlar. Ya'ni bu ikki undoshning mahraji boshqa-boshqa. Hamza halqum tubidan tovush paychalarida hosil bo'ladi. Ayn esa halqum o'rtasidan talaffuz etiladi. Endi ushbu ikki undoshni solishtirib maxsus mashqni o'qib chiqamiz. 35-mashq. A A I I U U Alam Alam إبر عبر أسر عسر آسر عاسر إيمان علاج عوفية أوتية navbatdagi o'xshash undoshlar ha ha va xo undoshlari hisoblanadi. Bu uch undosh ovoz va havoning erkin harakati hamda shovqinning ishtirokiga ko'ra o'zaro o'xshash hosil bo'ladi. Ya'ni bularda ham xuddi sin, sod, fa undoshlarida bo'lgani kabi ovoz oqimi erkinligi va shovqinning ishtiroki o'xshash bo'lgani uchun bular o'xshash tarzda hosil bo'ladi. Lekin ularning farqlari asosan mahrajlarda. Ya'ni ular 3 mahrajdan hosil bo'ladi. Ha undoshi halqum tubidan, ha undoshi halqum o'rtasidan, xo undoshi halqumning yuqorisidan hosil bo'ladi. Va yana ayrim sifatlarda ham bir-birlaridan farq qiladi. Shuning uchun ular mustaqil alohida undosh tarzida hosil bo'lib talaffuz etiladi. Endi ularni solishtirib alohida mashqni o'qiymiz. 36-mashq. إح أخ هلق حلق خلق هبط حبط خبط هاتم حاتم خاتم هيلة حيلة خيلة يهول يحول Yahulu. Navbatdagi o'xshash undoshlar ta va to undoshlari. Ta va to undoshlari mahrajdoshdir va bir mahrajda hosil bo'ladigan tovushlarning o'xshash bo'lishi tabiiydir. Shuningdek, bu ikki undoshda talaffuz usuli ham o'xshash. Ya'ni ikkalasi ham t tomini o'xshash hosil bo'ladi. Faqat to undosh tovushi
hams bo'lmasligi, ya'ni jarangliligi. Unda havo oqimining to'silishi. Hamda istilo va itboq sifatlari bilan ajralib turadi. Ya'ni bu undoshning talaffuzida ta'dan farqli ravishda halqum toraygan, til orqasi yuqori tanalarga ko'tarilgan, havo oqimi tanglay va til o'rtasida dimlangan holatda hosil bo'ladi. Mana shuning uchun to undoshi ta'dan farqli talaffuz etiladi. Endi ushbu ikki undoshni solishtirib, maxsus mashqda ularning talaffuzini farqli ijro etishni yana bir bor mashq qilamiz. 37-chi mashq. At Ato It Ito Ut Uto Taraf Taraf Tiflu Tiflu Sabtu Sabtu Taba Taba Tinu Tinu Faturu Faturu Navbatdagi o'xshash undoshlar Z, Zal va Va undoshlari hisoblanadi. Ushbu uch undosh tovushlari ovozning jarayoni, havo oqimining bo'g'ilishi va shovqinning ishtirokiga ko'ra o'zaro o'xshash hosil bo'ladi. Ya'ni uchala undoshning o'xshash jihatlari mana shular. Ularning talaffuzida ovoz bo'g'iladi. Ovoz oqimi bardavom bo'ladi, havo oqimi bo'g'iladi. Mana shu jihatdan ular o'xshash. Shuningdek, shovqinning ishtiroki ham ularning talaffuzida nihoyatda bir-biriga yaqin o'xshash tarzda bo'lgani uchun bu undoshlar o'xshash hosil bo'ladi. Ularning farqlari esa quyidagicha. Z tovushi o'zining ikki o'xshashidan avvalo mahrajda farq qiladi. Va undosh tovushi o'zidagi istilo va itboq sifatlari bilan ajralib turadi. Ya'ni va undoshi, demak, itboqi, ya'ni istilo va itboqi, ya'ni istilosi deganimizda endi halqum torayib, til orqasi ko'tarilishi, itboq esa halqum tanglay bilan til o'rtasida havo oqimining dimlanishi. Mana shu jihat bilan va undoshi o'zining ikki o'xshashi zal va za undoshlaridan ajralib turadi. Shuningdek, za undoshidan u mahrajda ham farq qiladi. Chunki va ko'rakchilarda hosil bo'ladi, za esa ko'rakchilarning ichki tarafi, asosiysi pastki old tishlarning qiridan hosil bo'ladi. Shuning uchun ular bu jihatdan ham farqli hisoblanadi. Endi ushbu uch undoshni solishtirma mashqini o'qiymiz. 38-chi mashq. Az iz uz nazara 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 zufar ظفر ظفر زاد زاد ضاف مزيد مزيد
وظيفُ محزورُ محذورُ محظورُ biz o'rganmoqchi bo'lgan o'xshash undoshlarning so'nggilari va va dod undoshlari hisoblanadi. Va va dod undoshlari istilo, itboq va boshqa bir qancha sifatlarda mushtarak bo'lgani uchun o'zaro o'xshash hosil bo'ladi. Ammo ularning mahrajlari boshqa-boshqadir. Ya'ni va undoshi kurakchilarda hosil bo'ladi til uch yuzasi bilan. Dod undoshi esa tilning yonidan oziq tishlar yordamida hosil bo'ladi. Demak, ularning mahraji tamom boshqa-boshqa, lekin sifatlarda nihoyatda o'xshashlik borligi uchun ular o'xshash hosil bo'ladi. Lekin ularni farqli talaffuz etish kerak, chunki ularni bir-biri bilan almashtirish so'zning ma'nosini buzilishiga sabab bo'ladi. Bu gapni barcha o'xshash undoshlar ustida ham aytishimiz mumkin. Ular o'xshash bo'lsa-da, agar almashib qolsa, so'zning ma'nosiga putur yetadi. Bu Qur'on qiroati tilovat mobaynida juda ham qo'pol xato hisoblanadi. Umuman durust bo'lmagan holat hisoblanadi. Dod undoshining yana bir xususiyati bor. U ham bo'lsa uning istitola sifatiga ega ekani. Istitola sifatini yuqorida eslab o'tdik. U demak, havo oqimining tilni biroz oldinga itarishi natijasida til yonidan nutq tovushining cho'ziqroq talaffuz etilishiga ishlatiladi. Mana shuni istitola deydi. Bu sifat dod undoshidan boshqa biror undosh tovushda yo'q. Endi ushbu ikki undoshni solishtirma mashqini qilamiz. 39-chi mashq. Av ad iz id uz ud zadu ضأدو ظلل ضلل غيظ غيظ ضائع ضائع ظليل ظليل محظوظ محظوظ bu darsda sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz, siz bilan birga qilmoqchi bo'lgan mashqlarimiz mana shulardan iborat edi. Endi darsga doir bir topshirig'imiz bor, shuni e'tiboringizga havola qilamiz. 26-chi topshiriq. Barcha o'xshash undoshlarning farqli va o'xshash jihatlarini aytib bering. Ya'ni mana shu o'xshashlikning sabablarini yuqorida qisqacha eslab o'tdik. Ana o'sha ma'lumotlar asosida ularning farqini aytib bering va shu bilan birga ularni farqli talaffuz etayotganingizga to'la ishonch hosil qilishingiz kerak mana shu darsda. Va mana shu borada ham o'zingizga demak topshiriq berishingiz kerakki, yoki savol berishingiz kerakki, qanchalik bularni farqli ravishda talaffuz eta oldim va qanchalik bunga muvaffaq bo'ldim. Mana shu savolni har kim o'ziga berib, unga demak kerakli javobni olgandan so'ng darsni tamomladim deb hisoblasa juda ham to'g'ri bo'ladi. Alloh o'zi muvaffaqiyatlar bersin. Bu darsda o'rgangan ilmimizni ham manfaatli qilib ajrlarini, savoblarini ko'paytirsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.